Qizlar, men sizlarga mana bu soch spreyimizni effektini ko'rsatmoqchiman. Safiyanur soch shunaqa siyraydi. Bu naturalli sprey. 2 yoshdan boshlab bolalaringizga ishlatsanglar bo'ladi, o'zingizga ham ishlatsanglar bo'ladi. Soch to'kilishini kamaytiradi, soch ildizini mustahkamlaydi, o'sishini tezlashtirib beradi, yaltiratib beradi. Toza sochga sepiladi. Hozir men sizlarga effektini ko'rsataman. Qaranglar. Mana shunaqa mayda sochlar chiqib keladi, sochlari qalinlashadi. Mana qaranglar, qanaqa qalin sochi. Yaltirab turadi. Mana shunaqa mayda sochlarni chiqarib beradi. Effektini bittada sezasizlar. Bemalol bolalaringizga ishlatib ko'rsanglar bo'ladi. Shunaqa tez effekt beradi. Qizlar, buni sizlar bemalol o'zim magazindan zakaz qilsanglar bo'ladi. Plus tomonlarini aytaman, bemalol 2 yoshdan boshlab 70 yoshgacha bo'lgan odam ishlatsa bo'ladi. 100% naturalniy sprey hisoblanadi. Qizlar, sochinglarni o'sishini tezlashtirib beradi, to'kilishini kamaytiradi, ildizlarni mustahkamlab beradi. Keyin sochlar juda ham tez o'sadi. Sochlaringlarni tez kir bo'lib ketmasligini oldini olib beradi. Men tavsiya qilgan bo'lardim. Biz уже qaranglar, mana shunchasini ishlatganda o'zida rezultat ko'rdik. Safiyanur o'zida ham bemalol olsanglar bo'ladi. Qizlar, magazinimda xolislar boshida proba uchun buni kichkinasi ham bor. Kichkinasidan ham olib ishlatib ko'rsanglar bo'ladi. Shu kungacha olgan hamma klientlar zo'r otsiflardan yuborishadi. Men otsiflarni ham qo'yaman hozir.